Aziz mehmonlar, davramizni birgalikda davom ettirib qolamiz. Barchangizga yana bir bora yoqimli oqshom va a'lo kayfiyat tilab qolgan holda kechamizda tabriklar sahifamizni davom ettirib qolamiz. Navbatdagi tabrik so'zlarimizni mana shu xonadon uchun qadrli bo'lgan insonlar, aynan kuyovtoramiz Sohibbekdiga qadrdon bo'lgan insonlar, shevada ularni bolajonlar deb ataymiz. Temurbek, Farruxbek bolalarini hozir mikrofon qarshisiga chorlaymizda. Ulardan ham eng chiroyli, samimiy tabrik so'zlarini birgalikda kutib qolamiz. Marhamat Temurbek, Farruxbek, tashrif buyurasizlar. Assalomu alaykum barcha mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun jigarim Sohibjon hamda kelinimiz bo'lmiş Gulixonlarning nikoh to'yiga yig'ilgan ekanmiz. Shu fursatdan foydalanib 2 yoshga baxt tilayman. Kelasi yil shu paytlarda bichik to'ylarda xizmat qilish hammamizga nasib ro'zaylasin. Bir hazilomiz she'rim bor edi, shuni o'qib eshittirmoqchiman. Jigarim to'ying deb nomlangan. Mana bugun jigarim baxting kulibdi. Yoningda bir go'zal kelin turibdi. Baxtli bo'lgin yoring bilan ilohim. Bir yil o'tib farzand bersin Allohim. Endi bo'ldi ko'cha ko'yga chiqish yo'q. Buydoqchilik o'tdi deya ko'ngling to'q. Xursand bo'lma, hayot endi boshlanar. Uxlatmaydi bugun seni oshnalar. Ola xurjun tushdi bo'yningga. Uylanganlar kelgan qara to'yinga. Qizlarga ham gap otolmay bo'ldi xor. Bir chekkada qarab turgan yori bor. Peshonadan endi jigarim ko'rasan. Bir oy o'tmay hal sen ham shunday bo'lasan. Ko'z uzmaydi kelin bola ko'zingdan. Oh-oh qilma hamma xato o'zingdan. Bo'sh qo'ygansan kelin bola jilovi. Garg'ing desang boshga tushar uxlovi. Yashirasan g'urra bo'lgan boshingni. Qo'rqapsa yeysan do'stim boshingni. O'ylanish neligin Farruh akangdan so'ra. Bazur aytadi. Baxtli bo'l bola. Birinchi uylanib olgandi o'zi. Shurlikni har kuni ko'karar ko'zi. Har kuni kir yuvib xamir qoradi. Qizchasin bog'chaga olib boradi. Ba'zida ko'raman sigir ostida tez sog'ing deb turar xotin ustida. Bu she'rim g'azal bo'lib yozildi. So'zim ham tugamay rosa cho'zildi. Baxtli bo'l jigarim, yoring bilan sen. Yor-yorni aytayin bugun senga men. Rahmat. Rahmat, salomat bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar.